Va olti ochkolik o'yin deyishimiz ham mumkin. Aynan turnir jadvalida 5-chi o'rinda bir xil ochko bilan boryapti jamoalar. Neftchi esa sariq rangli formada to'p suradi. Aynan chempionlik poygasida oxirgacha kurashadi deb o'ylagan. Lekin unday bo'lib chiqmadi. Mana shu arenaga oy boshida tashrif buyurgandi. Boshqa bir vodiy derbisida ishtirok etish uchun sizda albatta muhim prinsipial raqobatni 3 ochko bilan yakunlashni maqsad qilishi tabiiy. Ikki jamoa tarkiblari o'yinni boshlashdi. Bosh hakam Timur To'xtasinov aynan vodiy derbilarda ko'p ishlagan referilardan biri. Uchrashuvlarga nazar tashlasa, Kefyon ko'proq daqiqaga ega bo'lyapti hozir. Hisob ochilmoqda. Neftchi vakillari burchak zarbasi orqali Navbahor darvozasini ishg'ol etishmoqda. Balki derbilar tarixidagi eng tezkor goldir. Mana yuqoridan to'p oshirib berilyapti. Ofurovning zarbasi yerga sapchib, yo'nalishini o'zgartirib, darvozabonni chalg'itib qo'yyapti va shu tariqa bu yerda Vatafoz darvozasidan to'p o'tkazib yubormoqda. Hech kim qo'rqlay olmadi. Ha. Bu yerda Neftchi vakilini va osonlik bilan zarba yo'llash imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Himoya markazda to'p suryapti. Hozir esa bo'shliq bor. Namanganlik futbolchi raqib jarima maydonchasi tomon kirib kelishdi. Olisdan zarba. To'p yo'qotib, keyin qaytarib ham olinmoqda. Navbahor vakildan ajoyib harakatlar zarba yo'llandi. Darvozabondan save. Fint chiroyli chiqdi. Zarba ham yomon emas. Botirali Ergashevga ham qoyil. Sayfiyev ochilishini kutdi va chiroyli tarzda to'pni unga yetkazib berdi. Markazga to'p oshirildi, zarba. Golmi? Yo'q. Hozir Iskandarovning mana bu uzatmasi juda ham chiroyli chiqdi. Davomidan Farrux Sayfiyev ham aqlli pas o'ylab topdi. Sherigini to'p bilan ta'minladi, lekin yakunda yo'llanayotgan zarba noaniq. Ismoilov urinishni amalga oshirgandi. Bemalol ligner sifatida xorijda o'ynashi mumkin bu futbolchi. Qanday natija bilan yakunlanadi boyagi hujum? Shoshilinch zarba taxmin qilishimiz mumkin, faqat hozir Kondor Ro'ziyev yuqoridan to'pni oshirdi, darvoza tomon zarba berish imkoniyati bor edi, lekin birinchi bo'lib himoyachi to'pga ulgurdi va bosh hakam hushtak chalib jamoalarni tanaffusga taklif etyapti. Har ikkala jamoada o'yinning qadri baland. Bu shunchaki musobaqa jadvalida hozir bir xil ochko to'plagan jamoalar bahsi. Agar chempionlik uchun ular kurashayotgan bo'lganda bu o'yin aloli bahsga aylanadi. Shuni tekshirib olyapti. Futbolchilarni sanab oladi, hatto yordamchilar bilan birga hech kim kiyim almashtirish xonasida qolib ketmadimi deb. Ikkinchi taymni mehmon Navbahor futbolchilari boshlab berdi. Mana e'tibor bering, Iskandarov to'pni Ismoilovga yetkazib berdi. Yo'q, Ismoilov emas. Bu 14-chi raqamda Jamshid Boltaboyev. Ko'payib boryapti ishqibozlar stadionning o'zida ham. Va albatta ekran qarshisida ham juda ko'p ishqibozlar bor. Hozir to'g'ridan to'g'ri yo'llanayotgan zarba. Tamammas, lekin tepgan ekan-a. Variantlarni qidiryapti Odiljon Hamrobekov, topdi uni. To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llandi Yovan Jokich tomonidan. Ikkisi ham asabiylashmoqda. Burchak zarbasi ko'ramiz. Iskandarovdan yuqorilatib uzatma va hozir qanday vaziyatda Neftchi jamoasiga omad kulib boqmoqda. To'sindan to'p qaytdi. Hujumning davomi bor. Hamrobekov yuqoridan uzatma amalga oshirib bermoqda. Toma jarima maydoni ichida hamon to'pni o'zida saqlab turibdi. Barcha hakamga qarayapti, lekin o'yinni davom ettirish kerak. Hozir zarba va noaniq. Biz esa ko'ramiz vaziyatni. Mana yuqoridan oshirildi. Zarba berildi Jokichdan. To'singa tegdi. To'p qaytarildi. Davom eting. Davom etaylik. Mana shu tarzda to'p qaytarildi. Keyin mana bu tarzda Ismoilov oldinga o'tayotgan paytida Qondiq Ro'ziyev to'xtatdimi qo'polligi yozga. Mana shu biroz hujumga ixtisoslashgan, agar ko'rsatadigan bo'lsa. Mana takrorni ko'rishimiz mumkin. Juda murakkab. Ha, murakkab. Oyoq bu yerda dislar bilan deyarli to'lgan. O'zim borib ko'raman dedi. Nihoyat. Xo'sh. Mana shu holat ko'rsatilyapti. E'tibor bering. Hozir hakamlarga ham oson emas epizodda qaror chiqarish. To'xtasinov esa penalti belgiladi. Demak, Navbahor hisobni tenglashtirish uchun zo'r imkoniyatga ega bo'ldi. Abbos Bekulamov
ogohlantirildi. Ana endi hakem ruxsat berdi. Tabatadze gol urdi. Hisob tenglashdi. Birovar do'stlar. Vodiy derbisida Navbahor muvozanatni tikladi. Nika Badze to'ldiradi. Neftchida esa Diyor Turopov Quvondiq Ro'ziyev o'rniga bahsga qo'shilmoqda. Uzoq takrorlardan so'ng chiqarilgan qaror penalti va uni juda ishonchli ketgan. Xo'y. Tabatadze darvozabonni boshqa tomonga topni egallab olmoqda. Biroz oldinroqqa pas, yaxshi imkoniyat. Diyor Turopov o'nga. Manuchehr Safarov yuqorilatib uzatma, zarba, gol! Neftchi vakillari yana hisobda oldinga chiqib olishmoqda. To'r bo'lgandi va Safarov ichkariga, Qodirqulov esa bu yerda to'pga tayyor turgan ekan. Vitaliy Levchenkoning goli deyishimiz mumkin. Chunki u hozirgina maydonga tushgan Safarovdan uzatma va hozirgina maydonga tushirgan Qodirqulovdan gol. Zo'r o'zgarishlar. Murabbiy o'ylab topgan gol deyiladi bu do'stlar. Turov kamoldirroq zaxiradan tushgandi va hozir chalqituvchi futbolchi ham bo'ldi. Navbatdagi tempni bag'ishlayapti hujumga Navbahor vakillari. Yana yuqoridan uzatma, endi Botirali Ergashev. Tepish kerak Ahmedov. Va gol! 2-2 do'stlar, mana derbi. Degan paytda o'zini ko'rsatyapti, to'g'ridan to'g'ri yo'llagan zarbasi Botirali Ergashev. Chalg'itib ham qo'ydi. Botirali ham o'tkazdi, himoyachi chalg'itib qo'ydi uni. Botiraliga to'p borgunga qadar himoyachi chalg'itib qo'ydi, adashmasam. Farrux Sayfiyev. So'nggi hujum bo'lishi mumkin. Yuqoridan pas, bosh bilan zarba va noaniq. Bizga esa so'nggi hujum ko'rsatildi shu pallada. Menimcha hakamni final qushdagi eshitildi. Do'stlar, bu o'yin haqida yakunda ehtirosli kadrlarni jamoalar tomonidan yoki bir o'ziga xos xulosani biz ham berishimiz mumkin, lekin keyingi o'yin boshlanyapti do'stlar. Sizlar bilan birga sharhlovchilar Muhammad Yorsoliyev va Abdulla Nurmonovlar kuzatib bordi.